Sergeli tumani Softil mahalla Birlik ko'chasiga yetib kelganmiz. Shu joyda bizda dubleks holatda kvartiramiz sotilyapti. Mana mana shu orqamda turgan Navastro ukamizda bo'yotdi. 2-qavat va 3-qavat, ya'ni mansarda qavatlarda bo'yotdi. Hozir ichkariga kiramiz, barcha sharoitlarni ko'ramiz va albatta narxini ham aytamiz. Ketdi. Uyimizdan ichiga ham kirib oldik. Kirar ekanmiz, o'ng tarafda bizni zini kutib oladi. Tepa qavatimizga chiqib ketishimiz mumkin. Kirishimiz bilan chap tarafdagi kattagina oshxonamizni ko'ramiz. Keling. Oshxonamizda barcha sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yo'l tarafda mebellar, texnikalar deysizlar, hamma sharoitlari bor. Okamiz aytayotdilarki, uydan ba'zi narsalarni olib chiqib ketaman, ba'zi narsalar qoladi, egasi bilan kelishamiz deyotdilar. Bu yerda ko'rdinglar, yumshoq mebellar chiroyli joylangan. Asosiy mehmonxonamiz bo'lsa, bizda bu tarafda bo'yotdi. Marhamat. Mehmonxonadan chiqarkanmiz, bu tarafda bizda birinchi qavatimiz uchun sanuzlni ko'ramiz. Joydan ham unumli foydalanib, zinatdagi mamlaka kildovka sifatida foydalanishga mebeldan yasab qo'yishgan ekan, chiroyli qilib tepani ko'ramiz. Eslatib o'taman, bu kvartiramiz umumiy 100 kvadrat metrni tashkil qiladi. Zinadan chiqarkanmiz o'ng tomonda bizani katta bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz kutib oladi. Yo'l bilan kelarkanmiz bu tomonda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bo'ladi va shuni oldida ikkinchi bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu tarafta bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qavat uchun sanuzlimiz joylashgan. Eslatib o'taman, akalar 130 ming dollar so'rashyapti, ya'ni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beraman deyotdilar akamiz. Okamizdagi pul срочный bo'lgani uchun uchastkaga chiqib ketmoqchiman deb sotayotgan ekanlar. Egalar nomeri video opisaniyasida telefon qilib ma'lumot olib olasizlar.